Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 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 salam. Hoş muzdaki bu videolarga to'xtalmoqchi edim. Mo'uz Motors O'zbekistondagi avtosanoat yanvar oyida ishlamapti. Moshin chiqarmapti O'zbekistondagi moshinlar. Nechtadir moshin 5 ta moshin chiqaribdimi? Lacetti rusumidagi xullas shunday ekan. Mana shu haqda. Endi u moshin zavod ishlamagan bo'lsa, bir oy ishchilari ham ishlamaganda. Moshin chiqarmasa. Endi o'sha yerda nechta mingta ishchi bo'lsa, o'sha hammasi nima qilganda endi? Hammasi ishsiz qolgan, pulsiz qolgan, oylaksiz qolganda. Kunuzda mana shu kunuzda axboroti eshitib shu haqda o'ylanib qoldim. Mana shundayda u moshin O'zbekiston moshin zavodi ishlamasa eng qiynalayotgan toifa o'sha ishchilarda, oddiy ishchiga qiyin bo'ladi-da, oilasi bilan yashaydi. Rahbarlar qiynalmaydi, to'g'ri. Rahbarlarga nima? Rahbarlarning oyligiga ham katta bo'ladi, yig'ib ham qo'yibdi. Lekin ishchi qiynaladi. Ishchini yiqqan joyi yo'q-da, o'sha oylikka qarab o'tiradi-da. 5 ta balasi bormi, 3 ta balasi bormi? Xullas, mana shunday mashin zavodda. Mana shunday zavodlar to'xtaversa, balki biz Rossiyadan uyga ham qayta olmaymiz. Mana shunday gap. Ishchilarni. Xo'sh. Ahvoli og'ir bo'lib qoladi. Undan tashqari yana kunuzdan bitta aerobusdan 5 ta vertolyot sotib olibdimi, nechtadir aerobusdan vertolyotlarini sotib olibdi. Keyin o'shaniga o'zimizda samolyot zavod bordi bir vaqtlar. Moshin zavod, endi samolyot zavod yo'q bo'lib ketdi. Endi moshin zavod yo'q bo'lib ketsa kerak. Zavodlar yo'q bo'lgan sari ishchi o'rni kamayib boraveradi. Mayli, sog'lik, salomatlik. O, Kaliningrad manzarasi.